Chuqur nafas olib, tinch joy topvalinglar, tayyorgarlik ko'ringlar. Xohlasanglar stakanda suv olib kelib olinglar yoki ichib olinglar. Mana shu stakanda suvinglar bo'ladimi, choyinglar bo'ladimi, o'sha yoshlik kodini qabul qilayotgandek his qilinglar. Xayolan tasavvur qilinglar, tabiat qo'ynidasiz. Ay, qanaqadir yoqimli, xohlasangiz muzika eshitilyapti. Xayolan tasavvur qiling. Hozir yoqsam uxlab qolasizlar. Menda juda ham ko'p bunaqa meditatsion muzikalar, lekin uxlab qolmang deb yoqmayman qizlar. O'shunga ham e'tibor beringlar. Chuqur nafas olib, nafas chiqaringlar. Tinch, sokin, xotirjam holatga kelib olinglar. Ruxsat beringlar o'zingizlarga. Men Muqaddasxon siz bilan ishlashimga ham ruxsat beringlar. Ruxsat beraman ichingizda takrorlanglar. Chuqur nafas olib, nafas chiqaringlar. Tinch, sokin, xotirjam holatga kelib olinglar. Ko'zimizni yumamiz. Nafas olib, nafas chiqarish amaliyotini bajaramiz. Siz borgan sari tinchlanasiz. Nafas olib, nafas chiqarish amaliyoti shunaqa ham zo'r, sizni shunaqa tinch, shunaqa sokin, shunaqa xotirjam holatga keltirib qo'yadi bu texnika amaliyotimiz. Chuqur nafas olib, nafas chiqarish davom eting. O'zingizga ham ruxsat beringlar, menga ham ruxsat beraman deb takrorlanglar. Chuqur nafas olib, nafas chiqar. Har nafasda yuzingiz, teringiz, butun tanangiz nur kirayotganini his qiling. Butun tanangizga nur. Shuni xohlasa xohlagan rangda, xohlasangiz oppoq, xohlasangiz oltin rang, xohlasangiz yashil, qizil, siyoh rang, seri, chiroyli chiroyli nurlar bor, nur kirayotganini tasavvur qiling. Chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Xayolan yoshlik kodini his qilamiz. Chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Qo'llaringizni yuzingiz oldiga qo'ying. Chuqur nafas olib, nafas chiqarib, qo'llaringizni yuzingiz oldiga qo'ying va ketimdan takrorlang. Mani tanam nurdan iborat. Takrorlang. Mani tanam nurdan yaratilgan. Chuqur nafas olib, nafas chiqarish davom ettiramiz. Qo'limizni yuzingiz oldiga qo'ying va takrorlang ketimdan. Mani tanam nurdan yaratilgan. Mani yoshligim abadiy. Takrorlang. Mandagi har bir hujayra yosharib bormoqda. His qilib takrorlang. Mani tanam nurdan yaratilgan. Mani yoshligim abadiy. Mandagi har bir hujayra yosharmoqda. Chuqur nafas olib, nafas chiqarib takrorlanglar. His qilib, his qilib, aytaman, hissiyotingiz muhim menga. Chuqur nafas olib, nafas chiqarib, hissiyotingiz muhim. Mani tanam nurdan yaratilgan. Mani yoshligim abadiy. Mendagi har bir hujayra yosharib bormoqda. Bu so'zlarni bir necha marta takrorlang. Nurni his qiling. His qiling. Yana ham nurli bo'layotganingizni, yuzingiz, tanangiz, har bitta hujayrangiz mana shu oltin nur qoplayotganini his qiling. Nurni farqi yo'q. Rangini farqi yo'q demoqchi edim. Men misol uchun oltin nur dedim. Oltin nur qoplayotganini ko'ring. Misol uchun yuzingizda kimdadir qanaqadir ajinlar bo'ladi, qoshini o'rtasida, peshonasida, ikkita ko'zda va hokazolar, ajinlar yoki charchoq, charchoq holatingiz mana shu nurda eriyotganini his qiling. His qiling. Teringizdagi ajinlar yoki charchoqlaringiz tanangizda mana shu nurda erib ketayotganini his qiling. Va cheksizlik belgisi, bilasiz-a, 8 yotqizib qo'ygani. Tanangizga cheksizlik belgisini aylantirib yurganini his qiling, tasavvur qiling cheksizlik belgisini. Xayolan tasavvur qiling, oldingizda krujkada suv bor. O'sha suvni qo'llaringiz bilan ushlab takrorlang ketimdan. San menga abadiy yoshlik va go'zallik olib kelasan. Takrorlang. Xayolan tasavvur qiling, qo'lingizda krujka bor. San menga abadiy yoshlik va go'zallikni olib kelasan. 3 marta takrorlaymiz va sekin ho'plab, 3 ta ho'plab, bilasiz-a, 3 marta ho'planadi. Dinimizda ham bor. 3 marta suvni ho'plab iching. His qiling, abadiy go'zal, abadiy yosh, chiroyli bo'lib kelayotganingizni. Ertalablari esa, ertalab quyosh chiqqanda yuzingizni nurga qarab ochasiz. Mana ertalab turdingiz, xayolan tasavvur qiling, quyosh nurlariga yuzingizni qarab, bundoq qarab ochasiz yuzingizni. Quyosh nuri yuzingizga tekkanda takrorlaysiz: "Men quyosh nuridek doimo yoshman. Menda hech qachon qarish yo'q endi. Men abadiy go'zal, abadiy yoshman." Takrorlang. Qo'llaringizni, ko'kraklaringizni, ustidan xayolan tasavvur qilib, o'sha cheksizlik belgisini chizing yana. 8 yotqizgani bilasizlar, cheksizlik belgisi. Men yoshlikni qabul qilaman. Takrorlang. Men yoshlikni qabul qilaman. Qarishni chiqarib tashlayman. Takrorlang. Men yoshlikni qabul qilaman. Qarishni chiqarib tashlayman. Siz abadiy go'zal, abadiy yosh, chiroyli, nurli bo'lib ketayotganingizni his qiling. Mani yuzim nurli, takrorlang. Yuragim yosh. Har bir hujayram go'zallik va yoshlikdan yangilanmoqda. Takrorlang. Va men abadiy jozibaliman. Takrorlang. Hujayralaringiz yoshlik kodini qabul qilib aktivlashib, faollashayotganini his qiling. Tanangizni har bitta hujayrasi xuddi oltin guldek tasavvur qiling. U gul har nafas olganingizda ochiladi, yangilanadi. Mendagi har bir hujayra doimiy yangilanish holatida. Takrorlang. Oldingizdagi o'sha suvni olib, unga gapiring. Men borliqdan abadiy yoshlik energiyasini his qiling. Olib ichaman. Takrorlang. Xayolan tasavvur qiling, abadiy yoshlik, abadiy go'zallik eliksiri bor qo'lingizda. Chuqur nafas olib, nafas chiqarib, his qilib, hozir shu yerga, shu onga qaytib ko'zinglarni ochinglar.